Shunga nima deysan, jo'ra? Ey, nima deganing bu jo'ra? Sen ukam, men ukam. Uydilaring bor. Ham ayli taqdir bo'lsa bir-birlarini tap ko'rsin. Ey! Ha? Kim yaxshi ko'rib qolsa singlimizni beraveramiz. Endi yomon bo'lmasa qaram o'ldirib o'tirishini. Ha, unda ana o'zimizni jiyan xoliqqa beraylik. Terminator ham yomon bo'lmas. Ana ana o'da temirga kalla qo'yaydi. Terminator bu yoqqa qara. Mana mana o'zimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, urushasanmi? O'zing bosdingdi. Qo'ymoqchi. Ko'zim ko'rmagin degan emasmi? Chinda asro o'zingni bosdirdim men. Chiq. Chiq, yetadimi? Chiq, ishonmasdan. Terminator. Mana mana shuni kiyib qo'yaylik bo'lmasa, mana shunday yigit. Qaraq qilib ikkita bolaga singlimizni beramiz. Ey, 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 men qarang, menda zo'r g'oya bor. Yana qorning og'riyapti. Yo'q, ey, rostdan aytayapman. Ikkalasini kuch sinashtiraylik. Kim yutsa, shu uylanadi. Xush kelibsizlar. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Nima deymiz endi? Lekin Terminator ham yomon bola emas edi. Chiroyli, chiroyli, chiroyli. Oh, mani jonim, chiroyli, chiroyli, chiroyli. Mani mani jonim, chiroyli, chiroyli, chiroyli. Sevgan yigitimni to'yi bo'lyapti. O'zingiz nimaga yig'layapsiz? U sevgan qizim yerga tegyapti. Menga qarang. O'qishloqqa bizda Xoliqjon Terminator deydilar. Oy yig'lamang. Obim aytganlar. U hayvonlar jup-juplar yaralgan. Ismingiz nima? Fotima. Voy nanay, yuring. Onamga ko'rsataman.